Alaykum, azizlarim, vatandoshlarim. Mana, xudo xohlasa, o'zimni xonadonimdan ona bola sigir sotiladi. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. Sigir hozir bolasi bo'shab yuribdi, 1, 2, 3 kun bo'ldi. Sigirni tishlari o'rta tish, o'rta. Endi beshinchi, to'rtinchi, beshinchi bolasida, oldidagi to'rtinchisi yo beshinchisi. Men ham olganman. Tirikchilik. Kimga qiziq bo'lsa, nomer telefon raqam qo'yib o'taman, telefon qilasizlar. Narxi o'ta go'zal, narxi o'ta go'zal. Mana bolachasi, mana bolachasi yugurib yuribdi g'anojincha. Sigir 2 oylik bo'g'oz, 100%. Bu sigirda yana aniqmi, gumonmi degan narsa yo'q. Mol bozorda Sardor o'z video qilgan, video qilib o'zi qilgan, video qilganman men. Bolam bolachasi aka, kim ko'rsa, mana bolachasi g'anojincha, g'anojincha, juda chiroyli kelishgan g'anojin. Mana orqalari g'anojincha ham, xudo xohlasa, hademay yaxshi pul bo'ladi. Mana shu g'anojincha ham, mana bolachasi, oyoqchalari stakan tuyoqcha. Kimga qiziq bo'lsa, kimga haqiqiy mol qilaman, uyimga saqlayman deydiganlar bo'lsa yoki tirikchilikka bo'lsa ham, kimga bo'lsa ham kelishtirib beriladi. Uni nima qilinmaydi, kimga bo'lsa ham. Sigirimiz tishlari o'rta, yeyishlari zo'r, holati yaxshi. Mana sigirimiz, mana orqa ko'rinishlari. Hozirda bolasini qo'yaverganmiz. Men olib kelgandan keyin bolasini qo'yib yubordim tagiga. Bolachasi emib, o'ynab, maza qilib yuribdi. Sigirimiz qari sigirga yetmaydi, o'rta sigir. Bolasini tagiga qo'yib yuborganman. Kimgadir sutlarini aniqini bilmayman, men bolasini qo'yib yuborganman. Kimga kerak bo'lsa, nomerga qoldiraman, aloqaga chiqingizlar. Narxi вообще bomba, 19 million kami bor. Kimga qiziq bo'lsa, kelaverasizlar. 19 million kami bor, xayrini qilib beraman. Laba mashinamiz bor, xudo xohlasa, yaqinroq joylarga доставка si ichida, Pazirg'on bo'yicha доставка si ichida qilib beraman. 19 million ozgina xayrini qilib доставка qilib beraman, xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Kim olsa, rahmat aytib, tirikchilikka olgan ham, xudo xohlasa, rahmat aytsin yoki uyiga mol qilaman degan ham rahmat aytsin, xudo xohlasa. Hammani ishiga omad, ro'zalarni yaxshi tutib, xudo xohlasa, savoblari ko'p bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz, xudo xohlasa. Mana shu sigirimiz, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sigir hamma tomoni kelishgan, o'rta, puli o'ta yengil. Yengil oldik, yengil ketsin. Kim olsa, baraka topib, rahmat aytsin. Mana g'anojincha, o'ta go'zal sigir, 100% 2 oylik bo'g'oz. Videolarni ham, xudo xohlasa, qo'yib beramiz. Kelgan odamga yoki bo'lmasam tekshirtirib olaman desa, o'ziga moshin bilan olib boramiz, tekshirib oladi. Birov birovni aldash yo'q. Ro'za oyyomlari kimga bo'lsa, qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilishni xohlaymiz, xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Kim olsa, rahmat aytib, Islomjondan baraka topdim desa bo'ldi. Kimga mol sotgan bo'lsak, xudoga shukur, hamma rahmat, baraka aytyapti, rahmat, baraka topdim deyapti. Kim olsa, baraka topdim desa bo'ldi. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xudo xohlasa, bundan ham yaxshilarini chiqarib boramiz, xudo xohlasa. Bundan ham yaxshi, bundan ham zo'rlarini arzoniga chiqarib boramiz, xudo xohlasa. Mana bolachasi, mana sigir. 19 million kami bor. Pazirg'on bo'yicha доставка si бесплатно, qolgan joylarga kelishamiz. Sigir 100% 2 oylik bo'g'oz.